Assalomu alaykum tomoshabinlar. Bugun sizlarga ilonlar haqidagi qiziqarli faktlarni taqdim etamiz. Tahminlarga ko'ra, ilon 65 million yil oldin echki emarlardan tarqalgan. Zaharli ilonlar zahridan birinchi navbatda ov qilish uchun foydalanishadi. İlon tishlari o'ljasini tutib turish uchun mo'ljallangan. Ular o'ljani mayda bo'laklarga bo'la olmaydi. Shuning uchun ilon o'ljasini butunligicha yutadi. İlon burnidan faqat nafas olish uchun foydalanadi. Hidni esa tillari yordamida aniqlaydi. Eng yirik ilonlar 200 kilogram atrofida vaznga ega. Ularning o'ljasi esa 40 kilogramdan oshadi. Eng uzun ilon 1912-yili Indoneziyaning Celebes orolida otib o'ldirilgan. Uning uzunligi 10 metr bo'lgan. Eng tez harakatlanadigan ilon turi Sharqiy Afrikada yashaydi. U qora mamba deb atalib, soatiga 16-19 km tezlikda harakatlanadi. Eng yirik ilon anakonda hisoblanadi. Bu ilonning uzunligi 5-7 metrga yetadi. Vazni 200 kilogramdan oshadi. Anakondalar Venezuela, Boliviya, Ekvadorda ko'p uchraydi. Zahr eng kuchli ilon bu taypandir. Uning bir tomchi zahri odamni 1 soniyadayoq o'ldiradi. Taypan zahri kobranikidan 50 marta kuchliroqdir. İlon o'ljani bo'g'ish uchun kam kuchga ega. Shuning uchun o'lja uning vaznidan 5-6 barobar kamroq vaznga ega bo'lish kerak. İlonlar qanday turga mansub bo'lishdan qat'iy nazar, o'rtacha 4-30 yil atrofida umr ko'radi. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.